Ayni payt mamlakatimizda sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish va xaridorgir mahsulotlar ishlab chiqarishni kengaytirish yo'lida qanday samarali ishlar amalga oshirilmoqda? Sohani rivojlantirish bo'yicha yangi rejalar nimalardan iborat va u qaysi yo'nalishlarni qamrab oladi? Shu kabi savollarga Iqtisodiyot va sanoat vazirligi tomonidan o'tkazilgan matbuot anjumanida batafsil ma'lumot berildi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, o'tgan davr mobaynida tadbirkorlar tomonidan ichki bozorda katta talabga ega mahsulotlarni ishlab chiqarishga qiziqish bildirilgan. Bu bo'yicha Iqtisodiyot va sanoat vazirligi veb-saytida tayyor mahsulot, butlovchi buyum, xomashyo va materiallarning 99 ta yangi turi joylashtirilgan. Bundan tashqari 2019-2020 yillarga mo'ljallangan 55 ta loyiha bo'yicha ishlar ham olib borilmoqda. Anjuman davomida jurnalistlar tayyor mahsulotni mahalliylashtirish jarayoni ichki bozorda va tovarlar sifatiga qanday ta'sir ko'rsatishi bilan qiziqishdi. Oldingi yillarida birinchi biz importni bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarish boshlaganimizda, masalan, respublikamizda bitovoy texnikalar ichki bozorda pashti 10 yil oldin 10-15% ichki bozor ta'minlangandi. Ya'ni ishlab chiqarayotgan mahsulotning mahallalash darajasi 10-15% edi. Bugungi kunga kelib mahallalash darajasi ayrim tovarlardagi, masalan, mukammal bo'lgan tovarlardagi 40-45%, 50%, 70%gacha mahallalash darajasi o'zimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar, bitovoy texnikalar, maishiy xizmat ko'rsatish mahsulotlari uchun mahallalash darajasi yetkazildi. O'zlashtirildi. Nimani hisobidan bu? O'zimizda ishlab chiqarayotgan kichik korxona bilan yirik korxonalar o'rtasida kooperatsiyani rivojlantirish natijasida shu mahsulotlar o'zlashtirish ta'minlandi. Shuningdek, ishtirokchilar elektron kooperatsiya birjasi portalini tashkil qilish to'g'risidagi qaror loyihasini ham muhokama qildilar. Portalimizda, ya'ni sotib oluvchilar, non-resident, mahalliy o'zimizni tadbirkorlar ham qatnashishi mumkin. Tuzilgan shartnomalar onlayn ravishda amalga oshiriladi. Ushbu portalimizda yana afzallik tomoni salohiyatli tadbirkorlarga, ya'ni investorlarga portalda statistika, bojxona hamda standartli elektron bazalari integratsiya qilinadi. Ya'ni o'zimizda qanaqa mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan, qanaqa mahsulotlar respublikamizga import qilinyapti, ishlab chiqarilayotgan mahsulotlari texnik parametrlar to'g'risidagi ma'lumotlar ham joylashtiriladi. Anjumanda ma'lum qilinishicha, endilikda Savdo sanoat palatasi tomonidan doimiy ravishda yarmarkalar o'tkaziladi. Ularga sanoat mahsulotlari bozorining barcha yo'nalishlarida mehnat qilayotgan tadbirkorlarni jalb qilish rejalashtirilgan.